Assalomu alaykum obunachilar. Navbatdagi zakaz prinsipimiz tayyor oldi. Bugungi sanaga kelsak, 2025-yil 11-iyun kuni Xudo xolasa buni dastlabki qilib jo'natyapmiz. Buni razmeriga keladigan bo'lsak, 1.30 ga 2.30 bo'ldi, bir мост li, bo'ti 40 sm, решётка si 70 bo'ldi, poldan 1.10 bo'ldi. Taglari konteyner listdan qilib berdik. Polini yollari asinko zanglamaydigan listdan, yaxshi stollardan, tenti ham furalarga qo'yiladi, yaxshi tentdan qilib berdik. Bu Toshkent viloyati Olmaliq shahriga berdik buni. Olmaliq shahridan. Mana romlari швеллер. Romlari швеллер bo'ldi. Yine traktor press-brisonlaridan amortizator 1.4 76lik. 15 yillik lastikli balonlar bilan. Krellar yine juda ham mustahkam. Bir de rom nomeri, bir de kuzov nomeri. Birka nomeri, yine bir de zanjirlari bilan, Damas фаркоп i bilan oldinda yana g'ildiraki bilan qo'yib berdik. Buning narxi 11,5 million bo'ldi доставка si bilan. Oldida g'ildiraki российский 500 mingga qo'yib berdik. Bu silindrli bo'ldi, tepaga ko'tariladigan. Tepaga ko'tariladigan bo'ldi. Yo'q, ochib bering siz. Silindrlar qo'yib berdik. Bozorchi burada Toshkent viloyati Olmaliq shahridan berdigina. Taylari konteyner list bo'ldi. Baquvvat. Demak, shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prinsiplari tayyorlab turibmiz, zakaz bilan ham tayyorlab turibmiz, tayyor prinsiplarimiz ham bor. Mol prinsip desangiz ham mol prinsip. Mana bu yerdan ketadigan prinsip ham bor. Mana prinsip ko'p yine bu. Ikki мост li prinsipimiz yine vodiyga oq. Yarim krel. Yine bu yine o'zimiz Shovot tumanini. Mana ikki мост li prinsipimiz vodiyga. Kimga shunday prinsiplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Damas фаркоп i bilan hamma narsasini Xudo xolasa hozir furaga ortib yuboramiz. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor, kelishilgan holda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lamiz.